insoniyat yaratilibdiki, adolatni yoqlab, qadrlab kelgan odamzod azaldan to abad qadar adolatni izlaydi. Unga intiladi. Unga erish yo'llari esa turfa shaklda kechgan. Adolat so'zining lug'aviy ma'nosiga e'tibor qaratilsa, mazmunida adillik, poklik, to'g'rilik, haqiqat degan tushunchalar mujassam. Sohibqiron Amir Temur bobomiz ham bejizga adolat va insof bilan Tangrining yaratgan bandalarini o'zimdan rozi qildim. Kuch adolatda demagan. Asosiy maqsadimiz jamiyatda adolat tamoyilini mustahkamlashdan iborat. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Adlu insofga. Demak, adolatga talpinish, boshqacha aytganda, jamiyatni adolatli ko'rmoq istagi, ne-ne jangu jadallarni, tuzumlarni ko'rmagan, qariyb 3000 yillik qadim davlatchilik tariximizda mudom o'ziga xos ko'rinishlarda namoyon bo'lgan. U xushonu baxtre bo'lsin. Shonli Xorazm shohlar davlati deymizmi? Sayyoraning uch qit'asida hukm surgan kuch adolatda shiorini bosh tamoyil qilib olgan Sohibqiron Amir Temur va Temuriylar saltanati deymizmi? Keyinchalik uch davlatga bo'linib ketgan xonliklar davri deymizmi? Barchasida u yoki bu ko'rinishdagi adliya tizimi mavjud bo'lgan. Chunki davlat boshqaruv tizimini aslida busiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ma'lumki, Amir Temur davrida Adliya vazirligi Devon-i Mazolim deya yuritilib, u uch tizim, ya'ni fuqarolik, harbiy ishlar hamda shariat qozisi tartibida faoliyat yuritgan. Buxoro amirligida esa 40 alam qonunshunoslardan iborat qozixona tuzilgan. Uning a'zolari arz va shikoyatlarni hal etishda amir yozgan tartibga qarab ish ko'rganlar. Xiva xonligidagi davlat mansabdorlari ichida huquq tartibot sohasini boshqaradigan qozi kalon hamda maxsus qoil maqom vazir lavozimlari joriy etilgan. Qo'qon xonligida esa bir guruh mansabdorlar bo'lganki, ularni adil sudlovga tegishli deyish mumkin. Ularga fiqhshunos mudarris, shayxul islom, qozi ul quzzot, ya'ni qozilarning hukm va qarorlarini shikoyat tartibida qayta ko'ruvchi qozilar, qozi askar, a'lam huquqshunos, ya'ni maslahatchi muftiy kabi lavozim egalari kirgan. Keyin Rossiya orqali bizga ko'proq Yevropa yustitsiya nimasi kirib kela boshladi dedik. Biz faqat islom huquqi bilan ko'proq shariat bo'yicha olamiz. Xonliklar davrida endi bulardan yana Rim huquqi ham kirib kela boshladi dedik. Mana shariatda faqat bitta islom yo'nalishida ketgan bo'lsa, bu yerda endi kengroq ketadi, yana falsafiy nimalar bo'yicha o'sha huquq falsafasi, mana inson uni qadr qimmati, keyin qonunni qo'llash masalasi, sudlar bilan haligi nimani munosabat masalalari idoralarda bular hammasi aralash davri deymiz bizlar. Shunday qilib, uchta xonlik negizida tashkil topgan O'zbekiston hududida adliya idoralarining faoliyatini tartibga solish va muvofiqlashtirish maqsadida 1924-yil 26-noyabrda Inqilobiy qo'mita qarori bilan Adliya xalq komissarligi tashkil topdi. Dastlabki paytlarda uning zimmasiga barcha sud muassasalari, prokuratura va tergov idoralari, notariat hamda sud ijrochilari faoliyatini tashkil etish va yo'naltirish, yer komissiyalari va sud vakolatiga ega bo'lgan boshqa tashkilotlar, shuningdek, advokatlar faoliyatini kuzatish, aholiga yuridik xizmatni yo'lga qo'yish kabi va boshqa ko'plab vazifalar yuklatilgan. Bizlarga yaxshi yodimizda bu haligi Adliya vazirligi boshqa bo'lgani bilan partiyani aytgan nimasi, hammasi prinsiplari, talablari amalga oshirilardi dedik. Shuning uchun bu yerda partiyani, kommunistlarning roli juda katta edi. Bundan tashqariga chiqib bo'lmasdi, o'sha direktivalar kelardi, keyin siyosiy qarorlari, plenum qarorlariga asoslanib, qonunlar ham shularga moslanib kelardi. Bizdagi amaliyot ham shunga asoslanardi. 1934-yil kuziga kelib, Adliya xalq komissarligi tizimida bo'lgan mehnat tuzatish muassasalari Ichki ishlar xalq komissarligi tasarrufiga, 1936-yilning oxirida esa barcha prokuratura tergov idoralari adliya tarkibidan chiqarildi.
1956-yilda Adliya ministerlikka aylantirilgan. U to 1959-yilga qadar binoyidek ishlab kelgan. Adliya tizimi shu yilning martidagi Oliy kengash rayosatining qarori bilan go'yoki viloyat va xalq sudlari faoliyati ustidan nazoratni kuchaytirish maqsadida tugatildi. Barcha majburiyatlar esa O'zbekiston Oliy sudiga yuklatildi. Ammo keyinchalik davlat qurilishi amaliyotiga nisbatan bunday yuzaki yondashuv xato ekanligi va bu holat qonun hujjatlarini tayyorlash sifatiga, malakali huquqshunos kadrlarning salohiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatganligi sezilib qoldi. O'tgan asrning 70-yillari boshiga kelibgina bu kalta o'ylangan besamar siyosat ekani ayon bo'ldi. Keyin ko'rishdiki, bu jahon miqyosida bu jahon standartlariga ko'p to'g'ri kelmaydi, shuning uchun adashmasam 71-yildami yana qayta tashkil bo'ldi. 20-asrning so'nggi choragida adliya idoralarining tarkibi va vakolatlarida aytarli jiddiy o'zgarishlar ro'y bermadi. Adliya va sud idoralari faoliyatining samaradorligini oshirish, ularning ish sharoiti hamda moddiy texnik ta'minotiga ko'p jihatdan bog'liq edi. Bu idoralar byudjetga katta daromad keltirishiga qaramasdan, ularga respublika byudjetidan juda oz miqdorda pul ajratilgan. Ko'pgina sudlar, notarial va FHDO idoralari avariya holatidagi yoki moslashmagan binolarda joylashgan. Texnik jihoz va anjomlar yetishmagan. Xodimlar soni esa me'yordan deyarli 2 marotaba kam bo'lgan. Yillar osha o'sha buyuk voqea sodir bo'ldi. 1991-yilda O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning 1992-yil 8-yanvardagi tarixiy farmoni bilan esa mustaqil O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligiga asos solingan. Ammo holva degan bilan og'iz chuchmagandek, barcha mushkulotlar hali oldinda edi. Juda ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Shu bitta zabardast vazirliklarni qaytarib olishda ham o'zi bo'lgan emas. Bir xillari oson kechdi, bir xillari qiyin kechdi. Chunki SSR baribir ham tishtirnog'igacha oxirgacha bermaslikka harakat qiladi-da. O'shanda Adliya vazirligi hamma farmonlarni tayyorlab, imzo qilib prezidentga kirgizardi-da. Chunki uni qonunlashtirish kerak emasdi. Mana shu masalalarda ancha-muncha murakkabchiliklar bo'ldi, lekin men o'ylaymanki, Adliya vazirligi o'shandan keyin juda ham boshqacha yangicha ishlab ketdi. Hozirlik ilmiy institutga o'xshab ketdi-da shu. Mana shularni hammasini boshqatdan yaratish. Adliya o'sha vaqtda qaynadi-da. Shu nechta katta xonalarimiz bo'lsa, hammasiga o'sha institutdan boshqa joylardan ilmiy tekshirish institutlaridan mutaxassislar, o'zimizdikilar gruppa-gruppa qilib mutaxassisligi bo'yicha, fuqarolik huquqi bo'yicha, jinoyat huquqi bo'yicha, boshqa ma'muriy huquq bo'yicha hammasini olib kelib turib, kecha kunduz mana shunday ishlaganmizda. Konstitutsiya qabul qilingan kuni xuddi kechagidek esimda, shahar adliya boshqarmasida ishlaganman. O'sha yerda Nizomdan ish rahbar bo'lganlar bizaga 1992-yil 8-dekabr kuni hammani yig'ib tabriklaganlar. Tantanali e'lon qilganlar. Jimirlashib ketadi haligacha bitta tanamiz. Konstitutsiyamiz qabul qilindi. Mustaqil O'zbekistonning konstitutsiyasi qabul qilindi. Bugundan e'tiboran 8-dekabr har yili bayram qilinadi. Hammamiz xursand. Endi mustaqil davlat, mustaqil davlatning birinchi qonuni, bosh qonuni konstitutsiya qabul qilingan. Shunday qilib, Adliya vazirligi endilikda mustaqil mamlakat adliya tizimi hal qilishi lozim bo'lgan bosh qomusda belgilab berilgan qonunchilik masalalari bo'yicha mas'ul bir idoraga aylandi. Uning peshonasida hali tetapoya qilish, balog'at yoshiga yetish va mustaqil tuzilma darajasiga borguncha o'tish darkor bo'lgan davrlarni ko'rmoq yozilgan edi. To'g'rirog'i, tom ma'nodagi huquq tartibot organi bo'lish uchun hali ko'p qovun pishig'i bor edi. Dastlabki qadam sifatida 1993-yilda idoraviy me'yoriy hujjatlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'linmasining tashkil topganini aytish mumkin. Chunki bu siz davlatdagi qonun ijodkorligi ustidan nazorat mexanizmini joriy etish mumkin emasdi. 1994-yilda yuridik shaxslar birlashmalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish hamda xalqaro aloqalar, 1995-yilda tadbirkorlar va xususiy mulk egalari huquqlariga rioya etish bo'yicha qonunchilikning bajarilishini nazorat qilish bo'linmasi, shuningdek, huquq va burch jurnali hamda inson va qonun huquqiy gazetasi tashkil etildi. Yillar osha Adliya vazirligi mamlakatdagi qonun ijodkorligi, binobarin qonun hujjatlari ijrosi ustidan izchil nazorat qiluvchi organ sifatidagi mavqeini ham mustahkamlab bordi. Chunonchi,
1997-yilda fuqarolarning qonunchilik buzilishi yuzasidan ariza va shikoyatlarni ko'rib chiqish. 1998-yilda xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan shartnoma majburiyatlarini bajarilishini nazorat qilish. 2001-yilda sud qarorlarini ijro etish, sudlar faoliyatini moddiy texnika jihatidan va moliyaviy ta'minlash departament kabi bo'linmalar tashkil etildi. 2003-yilda Adliya vazirligiga xorijiy investorlar va xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi korxonalarni huquqiy himoya qilishni ta'minlash vazifasi yuklatilgani esa uning vakolatlari kengayib, endilikda tadbirkorlar va sarmoyadorlarning ham haq-huquqlari himoyasi bo'yicha mas'ul etilgandan dalolat edi. O'zi vazirlikning o'sha yillardagi faoliyatiga nazar solsangiz, u ko'proq mamlakatdagi shu soha himoyasi uchun asosiy mas'ul organ funksiyalarini bajarganiga amin bo'lasiz. O'shanda juda ko'p hududlarda Adliya vazirligining xodimlari chiqib o'rganilganda, masalan, soliq tizimi deylik. Boshqa nazorat organlarida o'sha tadbirkorlarning huquqlariga rioya etilishi bo'yicha adliya organlari asosiy organga aylana bildi. Undan keyin masalan, investorlarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha ham vazirlikka vazifalar yuklandi. Bu yerda ham ko'plab xorijiy investorlarni mana shu yerda to'g'ri boshida qabul qilingan normalarni amalda ijro qilishda byurokratik tizim albatta bo'ladi hamma joyda. Mana shu byurokratik tizimni tadbirkorlar uchun o'sha qonunni iste'molchilari deymiz, o'sha iste'molchilari uchun yengil o'tishini ta'minlashda adliya organlari asosiy rollarni egalladi. 2004-yilga borib esa huquqni muhofaza qilish organlar tomonidan inson huquqlariga rioya etilishining holatini o'rganish bo'yicha idoralararo ishchi guruhi tashkil etildi va Adliya vaziri mazkur ishchi guruhning rahbari etib belgilandi. 2005-yil sentyabrda Oliy Majlis inson huquqlari bo'yicha vakili bilan Adliya vazirligi o'rtasida memorandum imzolandi. Bu esa vazirlikning inson huquqlari himoyachisi sifatida xalqaro maydonga chiqishi uchun zamin bo'ldi. Umum O'zbekiston miqyosida esa bu vaqtga kelib yurt qadri yaxshi anglangan, hamma bir-biriga sinashda bo'lib, taraqqiyot mezonlari belgilab olingan bir davr edi. Qancha davondan o'tdik, dashtu yobondan o'tdik. O'tdik baland pastlardan, yaxshi yomondan o'tdik. Sinashda bo'ldik do'stim, yurt qadrin bildik do'stim. Kamol berdi ozodlik, qudratga to'ldik do'stim. Vaqt bir maromda to'xtab turmagandek, voqealar, mamlakat taqdirida tub burilish yasagan hodisalar o'sha jamiyatning muayyan bir qismi o'laroq adliya tizimida ham o'z muhrini qoldiraverar ekan. 2016-yildan boshlab O'zbekistonda kuzatilgan o'zgarishlar bu manzilda ham tom ma'noda aks eta boshladi. Adliya tizimi evolyutsiyasi 2017-yildan keyin tadrijiy ravishda rivojlana borib, bugungi darajaga yetdiki, bular haqida batafsil to'xtalib o'tmoq lozim bo'ladi. 2017-2021 yillar mobaynida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bevosita tashabbusi, siyosiy irodasi hamda sa'y-harakatlar natijasida adliya organlari va muassasalar faoliyatini takomillashtirish yuzasidan 20 ga yaqin yangi qonun hujjatlari qabul qilindi. Adliya organlariga hududlarda tadbirkorlikning rivojlanganlik darajasiga baho berish, barcha sohalarda qonunchilikni tizimlashtirish va kodifikatsiyalash ishlarini samarali yo'lga qo'yish, avval qabul qilingan qonun hujjatlarini qayta ko'rib chiqish va ularni bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlarga uyg'unlashtirish, tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va hisobga qo'yishning avtomatlashtirilgan tizimini yuritish, ma'muriy islohotlar samaradorligi va natijadorligini monitoring qilish, qonun hujjatlarini loyihalarning tartibga solish ta'sirini baholash, xalqaro reyting va indekslarda mamlakatimiz o'rnining yaxshilanishiga to'sqinlik qilayotgan huquqiy omillar yuzasidan fundamental huquqiy tadqiqotlar o'tkazilishini ta'minlash kabi yangi zalvorli vazifalar yuklatildi. Natijada so'nggi 5 yil ichida bevosita Adliya vazirligi tashabbusi bilan 199 ta qonun hujjatlari loyihalari, jumladan 44 ta qonun loyihasi, 48 ta prezident hujjatlari, 81 ta hukumat qarorlari ishlab chiqildi.
Vazirlik tashabbusi bilan normativ huquqiy hujjatlar loyihalari qabul qilinishdan oldin jamoatchilik muhokamasi uchun regulation.gov.uz portaliga joylashtirilishi majburiyligi belgilandi. Shundan so'ng 10 mingga yaqin hujjat loyihalari jamoatchilik muhokamasidan o'tkazildi. Bu esa jamiyatdagi oshkoralik va shaffoflik tomon qo'yilgan jiddiy qadam bo'lgani sir emas. 2018 yil aprel oyida ilk marotaba har bir tuman va shaharda adliya bo'limlari tashkil etilganligi adliya organlarini xalq ichiga yanada kirib borishiga zamin yaratdi. Chunki hududiy adliya bo'limlari rahbarlari har chorakda xalq deputatlari mahalliy kengashlariga o'sha tumandagi davlat organlari va tashkilotlarining huquqiy qo'llash amaliyoti holati bo'yicha vaziyat to'g'risida axborot taqdim etib boradi. Bu adliya organlari mamlakatning har bir hududida qonuniylik ijrosi va adolat ustuvorligi ustidan izchil nazorat olib bormoqda hamda ularga amaliy ko'mak beryapti degandir. Shorinda xonasi kelgani bois yana bir haqiqatni aytib o'tish kerak. Adliya tizimi tarixda ilk bor hamdo'stlik davlatlarining hech birida o'xshashi bo'lmagan tarzda mamlakatdagi huquqni muhofaza etish organi funksiyalarini ado eta boshladi. Boshqacha aytganda, deylik, prokuratura va sud organlari o'z funksiyalarini bajarib turgan bir holatda, respublikadagi neytral turib, o'z xolis funksiyalarini ado etadigan, odamlar orasidagi potensial nizolarning oldini oladigan jamiyatdagi keskinlik haroratini mo'tadil ushlab turadigan tizimga, sodda tilda tushuntiradigan bo'lsak, davlat muhrdoriga aylandi. Majoziy ma'noda aytilgan muhrdor borasini shunday talqin qilish mumkinki, bu adliya qonunlarni mahkam ushlab turibdi. Hamma qonunlarni qanday bo'lishligini, qanday amalga oshirishligini ushlab turibdi. Undan keyin qonunlarni ijrosini ta'minlashda ham boshqalarga kerak bo'lsa namuna bo'lib, jamiyatda qonuniylikni ta'minlash uchun asosiy o'zini fikrini aytadigan, jamiyatda o'z so'ziga, o'z o'rniga ega bo'lgan davlat organiga aylandi. Darvoqa, adliya tizimiga ko'rsatilgan yana bir ishonch borasida ham to'xtalib o'tmoq lozimki, davlat rahbari qarori bilan prezident tomonidan imzolangan hujjatlar ijrosi ham adliya vazirligiga topshirildi. Davlat boshqaruvini takomillashtirish borasidagi vazirlik tashabbusi bilan amalga oshirilgan ishlar ham tahsinga sazovor. Mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarining 11 ta alohida funksiyalari va vakolatlari tegishli davlat boshqaruvi organlari hududiy bo'linmalariga o'tkazildi. 28 turdagi hujjatlar davlat organlari va tashkilotlari tomonidan fuqarolardan talab qilinishi, shuningdek, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan berish amaliyoti bekor qilindi. 29 ta idoralararo kollegial organlar faoliyati samarasizligi sababli tugatildi. Litsenziya axborot tizimi orqali litsenziya va ruxsatnomalar elektron shaklda ochiq va shaffof holda berilishi yo'lga qo'yildi. 114 ta litsenziyalanadigan faoliyat yo'nalishlari va ruxsatnomalar bekor qilindi. Sohaga ilk marotaba xabardor qilish tartibi alohida institut sifatida joriy etildi. 100 ga yaqin qonunchilik hujjatlari o'z kuchini yo'qotgan deb topildi. 49 ta litsenziyalar, 120 ta ruxsat berish hujjatlari hamda 33 ta xabarnomalarning yakuniy ro'yxatlari tasdiqlandi. Yaxshi ma'lumki, dunyoning ayniqsa rivojlangan davlatlarda oddiy odamlar davlat organlari faoliyatini mudom ham sezmaydi. Boisi ular yashayotgan davlatda kuchli shakllangan, o'zini o'zi idora qiladigan mexanizm ishlab turadi. O'tgan 5 yillik muddatda adliya tizimi ham xuddi shu formatga o'tdi. Chunki bosh mezon aynan xalq manfaati, odamlar roziligi bo'lish kerakligi yangi O'zbekistonning ibtidosidayoq maqsad qilib qo'yilgan edi. O'zbekiston suyangan tog'i, O'zbekiston ishongan bog'i. Uzilmasin yerdan oyog'i. Haq bilan bo'l xalq uchun. Adliya tizimining o'tgan davrdagi faoliyati sarhisob qilinarkan, so'nggi 5 yilda joriy qilingan yana bir betakror yangi tuzilma haqida to'xtalmasdan iloj yo'q. Bu esa asosiy vazifasi byurokratiya va korrupsiyani oldini olish, xalqimizning davlat organlariga bo'lgan ishonchini oqlash maqsadida tashkil etilgan Davlat xizmatlari agentligi hamda uning joylardagi bo'linmalaridir. 5 yil ichida davlat xizmatlari ko'rsatishga ixtisoslashgan 161 ta innovatsion binolar barpo etildi.
170'dan ortiq turdagi xizmatlardan ortiqcha ovoragarchiliklarsiz va eng muhimi yashash joyidan qat'iy nazar eksterritorial tamoyil asosida foydalanishga zamin yaratildi. Davlat xizmatlarini ko'rsatish sohasiga doir 129 ta qonun hujjati ishlab chiqildi. 100dan ortiq ma'muriy reglamentlar qabul qilindi. Talab etiladigan hujjatlar soni 121 tadan 86 taga kamaytirildi. Xizmat ko'rsatish muddati 499 kundan 271 kunga qisqardi. Davlat xizmatlari markazlari orqali 40 milliondan ortiq xizmatlar ko'rsatildi. Davlat xizmatlari ko'rsatishga talab etiladigan hujjatlar soni 221 tadan 95 taga, ya'ni 57%ga qisqartirildi. 34 turdagi ma'lumot va hujjatlarni aholidan so'rash talablari bekor qilindi. Natijada 10 milliondan ortiq fuqaroning ushbu ma'lumotlar uchun sarflanadigan 150 milliard so'mdan ortiq mablag'i tejaldi. Hammamiz tirijonmiz. Tabiiyki, tug'ilish, nikohdan o'tish, qazoi qadar yetsa, o'lim haqidagi hujjatlarni olish uchun mudom fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish, boshqacha aytganda FHDO organlariga murojaat etamiz. Adliya tizimining muhim bo'g'ini bo'lgan mazkur organlar faoliyatida kechgan o'zgarishlarni ham tilga olib o'tmoq o'rinli bo'ladi. Sohada amalga oshirilgan o'zgarishlardan biri sifatida 60 millionga yaqin FHDO arxivlarda saqlanayotgan qog'oz shaklidagi arxiv ma'lumotlari to'liq raqamlashtirilganligini eslab o'tish kerak bo'ladi. 25 milliondan ortiq arxiv ma'lumotlari to'liq elektron shaklda raqamlashtirildi. Bundan tashqari, fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish, fuqarolarning doimiy yoki vaqtincha ro'yxatdan o'tgan joydan qat'iy nazar eksterritorial tamoyil asosida amalga oshirilishi yo'lga qo'yildi. Shu vaqtga qadar esa aholi va tadbirkorlar faqat o'zlarining doimiy yashash joyi yoki pochta manzili bo'yicha davlat xizmatlaridan foydalanishga majbur edi. Dalolatnoma yozuvi ikki nusxada yozilardi. Bitta nusxasi 75 yil FHDO idoralarida saqlansa, ikkinchi nusxasi shahar arxivida 105 yil saqlanadigan ikki turdagi dalolatnoma yozuvlarini shunda qo'l yozmalardi. Endi bilasiz, ruchkalarimiz har xil turda bo'ladi. Yozib haqiqatdan mana shu qo'llarim shilingan holatlari bo'lgan. Men eslayman o'sha kunlarda, voy, men ertaga borib yana fuqarolarga xizmat qilishim kerak, yana qo'l yozmada dalolatnoma yozuvlarini yozishim kerak. Bir kunda kamida 20 ta, 30 ta, 40 talab fuqarolarni qabul qiladigan kunlarimiz bo'lgan. Bugun faqatgina kompyuter orqali biz har bir narsani uddasidan chiqdik. Bugungi kunda adliya tizimida bo'layotgan o'zgarishlar inson qadrini ma'voliyman 100%ga qadrlab, o'zgartirib va yuksaklikka ko'tardi. Barcha ismining bitta nomi bor. Bu inson qadridir. Bu inson qadri. Adliya tizimida amalga oshirilgan mamlakat hayotidagi diqqatga molik ishlardan yana biri ayollar huquqlarini himoya qilish borasidagi qonunchilikni takomillashtirish bilan bog'liq tadoriklardir. Gender tenglik masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarilib, sohaga oid 25 ta qonunchilik hujjati qabul qilindi. Natijada 2020 yilda O'zbekiston Jahon bankining ayollar, biznes va qonun indeksida xotin-qizlar huquqlari va gender tenglik bo'yicha ahamiyatga molik islohotlarni amalga oshirgan 27 ta davlat qatoriga kiritildi. Bugungi kunda Adliya vazirligida mehnat qilayotgan 7000 dan ortiq xodimning 38% ayollardir. Jumladan, hududlarda ishlayotgan xotin-qizlarning 360, markaziy apparatdagi 10 nafari rahbarlik lavozimlarida ishlaydi. Shuningdek, adliya sohasida faoliyat yuritgan 260 nafar ayollar boshqa tizimlardagi rahbarlik lavozimlariga tayinlangan. Vazirlik tizimidagi 14 nafar xotin-qiz davlat mukofotlari bilan taqdirlangan. Adliya vazirligining o'zi esa gender tenglik faoli ko'rik-tanlovi bo'yicha eng yaxshi huquqni muhofaza qiluvchi organ deb topildi. Tarix uchun o'ta qisqa, ammo salmoq jihatdan bir necha 10 yillarga tatigulik qilingan ishlar umumjahon miqyosida ham e'tirof etilayotgani alohida faxrga molik. Adliya vazirligi hamda Osiyo, Yevropa, mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Markaziy Osiyoning 21 ta davlatning adliya organlari bilan huquq va adliya sohasida o'zaro hamkorlik to'g'risida xalqaro hujjatlar imzolandi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi, Yevropa Ittifoqi, Yevropa Kengashi, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, Yevropa
tiklanish va taraqqiyot banki kabi hamda boshqa xalqaro xorijiy tashkilotlar bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilib, qo'shma loyihalar olib borilmoqda. Natijada O'zbekiston tarixda ilk bor Jahon bankining Doing Business indeksida biznesni ro'yxatdan o'tkazish ko'rsatkichi bo'yicha 190 ta davlat orasida 8-chi o'rinni egallab, top 10 talikka kirdi. Carried out several reforms. So'nggi yillarda O'zbekiston Adliya vazirligi faoliyatida oshkoralikni ta'minlash, davlat xizmatlarini soddalashtirish va keng jamoatchilik orasida huquqiy madaniyatni yuksaltirish yo'lida sezilarli islohotlarga qo'l urildi. Ijtimoiy tarmoqdagi faollik, LexUS saytining to'laqonli ishga tushirilishi, fuqarolik jamiyati bilan aloqalarni yo'lga qo'yish barobarida vazirlikning raqamlashtirish yo'lidagi qadamlarini namoyon qiladi. Fransiya, sizdagi adliya sohasida kechayotgan islohotlar, xususan jinoyat kodeksi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga ham katta ahamiyat bermoqda. Fransiya ushbu islohotlarni amalga oshirish uchun ko'mak berishga va tajriba almashishga tayyor. Rostdan ham asrlarga tatigulik yillar bu. Biz bugungi hikoyalarimiz davomida adliya tizimida amalga oshirilgan ishlarning ayrim tomonlariga to'xtaldik xolos. Aslida tizimdagi tobora o'zgarib, tubdan isloq qilingan notariat idoralari, intellektual mulk agentligi, Hadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertizasi markazi, Adolat milliy huquqiy axborot markazi, Toshkent davlat yuridik universiteti hamda o'rta maxsus ta'lim dargohlari, yuristlar malakasini oshirish markazi, huquqiy siyosat tadqiqot instituti kabi dargohlarning har biri to'g'risida soatlab gapirish mumkin. Zero bugun adliya tizimi bir kunda o'rtacha 70 ming fuqaroga xizmat ko'rsatayotgan ulkan yaxlit mexanizmga aylandi. Adliya organlari faoliyatini fuqaro ehtiyojiga qaratilgan tarzda tashkil qilish va xalqni rozi qilish endilikda majburiyat hisoblanib qoldi. Ma'lumot va spravkalarni bekor qilinishi deysizmi? Litsenziya axborot tizimi ishga tushirilgani yoki to'lovlar qisqargani deysizmi? Korrupsiyaga qarshi ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash bo'yicha 3 muhim hujjatni ishlab chiqish bo'ladimi? Hokimlarning barcha qarorlari ochiq, oshkor e'lon qilinayotgani va yoxud yer islohoti deysizmi? Bularning barchasi zamirida davlat rahbarining siyosiy irodasi, qolaversa, yurtda kezayotgan ijobiy o'zgarishlar sabab adliya tizimida kechgan va kechayotgan yangilanishlarning inyikosi yotganiga shak-shubha yo'q. Bugungi adliya tizimi yurtdoshlarimizning orzu-armonlari, zahmatu tashvishlarini, ertangi ravnaq yo'lida nima qilmoq lozimligi borasidagi takliflarini baralla hech bir hadiksiz aytib kelsa, ularni quchoq ochib kutib olayotgan, faqat quloq beribgina qolmasdan o'sha takliflarni amaliy hayotga tatbiq etib borayotgan tom ma'nodagi xalqona idoraga aylana oldi. Hozirgi zamon adliyasi bilan 30 yillik adliyaning o'rtasida juda katta farq bor. Kuch ishlatuvchi tashkilot emas. Birovni jazolovchi tashkilot emas. Bu inson manfaatlarini himoya qiluvchi va inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilot. Bugungi kunda Adliya vazirligimiz jahon miqyosida ham katta obro'ga ega. Mana shu adliya tashkilotlarining ichida korrupsiyani tak tomiri bilan yo'q qilishda juda yaxshi yo'llarni o'ylab topishyapti. Bu boshqa idoralar uchun huquqni muhofaza qiluvchi idoralar uchun bir o'rnak bo'ladigan bir yaxshi bir yo'nalish deb hisoblasak bo'ladi. Adliya vazirligi va adliya tashkilotlari bu adolat qo'rg'oni sifatida, adolat ustuni sifatida O'zbekiston davlatchiligining bir katta bir fundamenti hisoblanadi. Shuning uchun bu tashkilotni 30 yilligi O'zbekistonda qonunchilikni mustahkamligini ham 30 yilligi bayrami sifatida qabul qilinishi kerak. Zero asosiy maqsadimiz ham, muddaomiz ham o'zgarmas bo'lib qolaveradi. Bu ham bo'lsa, oddiy odamlar, yurtdoshlarimiz roziligi, xalq manfaati, vatan taraqqiyoti. Bundan o'zga maslak yo'q. So'zi adolatdir. Odil yurtga qayg'u hasrat mudom yaddir. Inson qadri ulug' degan zo'r hikmat bor. Kimki buni anglamasa xiyonatdir. Yurtni
simob ajdodlarning bosh g'oyasi. Bugun ulug' inson erki himoyasi. Oliy kitob qomusing bor endi xalqim. Boshingga tushmagay hech g'am soyasi. Adolatim intiladi badi başa. Adolatim birlashgan el mangu yasha. Millatimning buyuk baxti bo'l adolat. Sharaf shoni yuksak taxti bo'l. Har sohada adliyaning izi bordi. Sadoqati yuzi yorug' o'zi bordi. El duosin olmoqasi oson emas. Yurtga fido bo'lgan o'g'il qizi bordi. Chaqmoq chaqna shijoatli qadamlarda. Bo'lsa yetar bizga shu vaqt. Yelkadoshing bo'lib tursak shu damlarda. Assalomu alaykum. Adliya vazirligi ishonchlar hamishtadi. Aloqada hukumatimiz. Adolat intiladi badi bashar. Adolat birlashgan el mangu yashar. Millatimning buyuk baxti bo'l. Son qadr ulug' degan zo'r hikmat bor. Kimki buni anglamasa xiyonatdir.